Kana dombra nima deyapti? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Gapiraver, gapiraver, ishlaydi o'zi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Prezident, men Abdurahmon Baxshi Abdunazarov, Qiziriq tumanidanman. Abdurahmon Baxshi, ha? Abdunazarov, Qiziriq tumanidanman. Hozirgi kunda Termiz Davlat universiteti san'atshunoslik fakulteti 3-bosqich talabasiman. Hamda O'zbekiston xalq baxshisi Abdunazar Payonov nevarasi ham shogirdi bo'laman. Men mana shu baxshilar oilasida tug'ilib o'sib, ulg'ayib voyaga yetayotganimdan juda mamnunman. Ruxsat bersangiz, agar bitta terma qo'shiq, bitta taklif, bitta xushxabar bilan keldim. Ruxsat bersangiz. Ruxsat bersangiz shu terma qo'shib aytib bersangiz. Yo'q, oldin nariyoqdan boshla, keyin mazza qilaylik. Muammodan boshlagin, keyin oxiri. Taklifim shundan iboratki, sizning tashabbusingiz bilan Termiz shahridan baxshilar maktabi qurilgan edi. Hozirgi kunda o'quvchilar bu maktabda o'qib baxshilar. Mirhojiddin, pastga kelgin, may berga. Hozir gapim bo'lsang gap. Faqatgina chekka tumanlar, tog'li hududlardan qatnab kelib o'qishga qiynalmoqda. Shuning uchun kelajakda shu maktab yonidan o'quvchilarga yotoqxona bo'lsa, biz baxshilar bundan juda xursand bo'lar edik. Yaxshi. Bizga Nizomiddinov baxshilarga avtopirommi yo temir yo'lmi? Temir yo'l. Temir yo'ldan hech kim kelgan yo'q. Aralarga Ramatov qani? Xosilovga topshirib berasan, qilib bersin shuni. Tushundingmi yo'qmi? Temir yo'l foydasidan bo'lsin. Yil yakunigacha bo'lsin. Yaxshi, o'tir. O'tirib tur. Xushxabarim shuki, bu ham shaxsan o'zingizning tashabbusingiz bilan Respublika yoshlar ovoz festivali e'lon qilindi. Men ham Surxondaryo viloyati hududiy saralash bosqichida ishtirok etdim. Baxshilik yo'nalishida 1-o'rinni oldim va 7-12 iyunda Bo'zatovda bo'ladigan Respublika bosqichiga tayyorgarlik ko'rmoqdaman. Voy, malades, rahmat, tabriklayman. Rahmat. Hozir endi bitta terma aytib berayin. Mayli, aytib bering. Ruxsat bersangiz. Rahmat. Hayyare he he Şirin şeker boladı, danalardın sohbeti, yakşılardın boladı ya yil cürtüge hizmeti, bir maydan cöşü bayta, cürt başımın hürmeti, davri davran süremiz, yilde oynap külemiz, bu yıl yaşlar yılı da bizler kaynap cöşemiz, yurtum ava cay boldu, dombrada kuy boldu. Bugün kança yaşlardın, meselesi hel boldu. E'tiboringiz uchun rahmat. Man minnatdorman, bobongizga ham minnatdorman, oilangizga ham minnatdor bilan. Mana shunday davom ettirganini bu baxshichilik men uchun juda katta kuch va qudrat. Agar shu maktabni tugatmaganimizda qayerda bo'lardi bu? To'g'rimi yo'q? Mana shu maktabda yotoqxonani albatta qurib beramiz va yana bir marta 1-o'rin olganingiz Bo'zatovda ko'rishamiz, xudo xolasa. Rahmat. Senga alohida aytaman, Surxondaryoni qo'llanglar deyman jurilarga. Rahmat. Rahmat, o'tiringlar.